Bittasimimi bu? Samsachi qarang. Samsachi o'zam mana kasbidan nomer один samsachilardan. Voh. Yuzingizni ko'rsating-da. Mana. Portretga chiqib ketsa ajoyib o'tirish. Samsachi. Mana yigitaman ochratga o'lib turibdi. 50 ta zakaz bergan hech. Povar o'zi pist qilolmayapti. Xo'ja Hayron qishlog'i bu to'yxona nimadi? Billur to'yxonasini oldida mana yangi somsaxona ochilibdi. Konkret somsachalar. Mana zakazchalar jo'natib berishyapti mana. Siz ham povar bobo gapirmaysiz. Kelinglar manzilda aytay, man bu o'zi bilmasam bu yerda egasini nomi. Odam uya o'tirib. Xo'ja Hayron qishlog'i mana bu yog'i kasbidan. Bu yog'i Mirishkor Jeno ketayotgan trassaga yangi samsaxona. Samsa ichini yorib ko'rasan. Samsani ichini yorib ko'ramiz mana. Mana, mana, mana. Yoring qani o'zi? Mana, Dumma. mana samsa mana. Bildir to'yxonasini oldi. Dumma uriladi ichiga. Kelaverasizlar mana. Blok kerak bo'lsa ham bor blok. Tomonga blok bor. 3000 dan eltib berish ekan. 3000 emas, 3000 emas.